Qaynona qo'ydir deydi, er qo'yma deydi. Doktor qo'ysin deydi, uydagilar yo'q deydi. Kanalimizga bir savol kelibdi, ayolimiz yozibdilar. Birinchi farzanddan keyin spiral qo'ydirsam, keyinchalik homilador bo'la olamanmi, yo'qmi, bepusht qilib qo'ymaydimi deb ikkilanish bilan yozibdilar. Masalan, poliklinikani vrachlari onani sog'ligini tiklash, bolani 2-3 yoshga kirib olishi uchun spiral qo'ydir deb hadeb chaqiraveradi. Privkaga kelganda onani tekshirib spiral qo'ydiring deb tavsiya qilaveradi. Vaholanki uyga kelganda esa mana qaynonasi yoki xo'jayin yo'q eshitganman, keyin tug'mas bo'lib qolasa, yo'q hali tug'ishing kerak qo'ydirma degan ma'noda unga ruxsat berishmaydi. Ayol o'rtada arosatda qolib ketadi. Aslida esa agar bachadonda yoki qin yo'llarida shamollash bo'lmasa, spiral to'g'ri vaqtda, ya'ni hayzning oxirgi kunlarida qo'yilsa, ayolda hech qanaqangi patologik holat kelib chiqmaydi. Bemalol shamollashlar davolangan holatda qo'yilgan spiral 5 yil davomida bachadonni ichida normalniy turib bera oladi. Shuning uchun shamollashlarni davolagan holatda va to'g'ri vaqtida spiralni qo'yish ayolimizni o'zini ham tiklanishiga, o'z vaqtida oilani planlashtirishga, to'g'ri farzandlarni intervalni saqlagan holda tug'ishlari uchun juda ham yaxshi saqlanish usuli. Shu kabi foydali ma'lumotlar qiziq bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting.